Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli YouTube olasmandlar, akalarimizlar, akalavdo xolasa. Bugun rulon qaychimizni ishlashlarini ko'ramiz. Navbatdagi sinovimizni Buxoroda chiqarib beryapmiz aka. Buxoroda ketishlar o'tmoqchi bo'ldi. Kimdir shular qotib o'tsa, bular bemotib qolasizlar. Video davomida ular ketishlarini ko'ramiz. Day. Üçünü birleştir. Hadi. Ya bu sefer ne yapıyor? Şimdi şu nasıl da geldi bu sefer de mal pişman olur diye. Okey. Ya bu sefer. Orada kavaz ya, ben qog'ozni qirqqan ekanlar bilasizlar, tunikani mushni qirqib beradi. Xohlasa gap bo'lsin deymiz. Akalar, katta listimizni kesishlarini ko'ramiz hozir. Bizda ikkala tarafimizda nima yo'q? Stol yo'q, shuni hisobiga ozgina qiynalishsa kerak menimcha. Stol yo'qligini hisobiga ozgina qiyinchilik bo'ladi. Katta listimiz ketishlar ajala. Bu holatda finalda mushni kesyapmiz. Bunda shuna qo'ycha kerak bo'lsa bemalol turib qolasizlar. Kela hozir uchini ko'ramiz endi. Qanchalik to'g'ri kesgan? Pastroqqa tushir, unaqasi ko'rinmay qolyapti. Rangi bir xil. Bu holatda. Gap bo'lishi mumkin emas. Kela kimga shunday foto kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'rasizlar. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonga dastxatlarimiz bor. Shodlik brendidan. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Buvada tumani Kamar qishloq qo'yilib ketgan 5-chi shunoqini yo'lni bo'ydamiz akalar. Bemalol kelaverasizlar. Tunuka sohasiga ishlagan har qanday savollarga javob beramiz akalar. Faqat tunuka fonga emas, umuman tunuka sohasiga nima kerak bo'lsa javob beramiz. Bu yerda bitgan segmentlarimiz bor, jodlarimiz bor akalar. Ko'rishimiz mumkin, bu yerda 3 metrli listaklarimiz bityapti. Bu yerda yana 2 ta 3 ta listaklar bo'lmaganmiz. Hozirlardan ko'rsatsam akalar. Yo'q, ham bitgan jodlarimiz bor, egalariga topshiramiz xudo xolasi. Bu yerda listagi tikka bo'lyapti, to'g'ri o'tdiz. Jodlarimiz, bitib turgan jodlarimiz, peshonamiz degan. Bu yerda ham rulon qaychimiz. Buni ham mushni qasib berganmiz akalar. Bu yerda upshi kesadigan, burchak kesadiganlarimiz bor. Xudo xolasi akalar, kimga shunday xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib zakaz bersalaring. Moshni qilib yasab yotqizib beramiz. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Buvada tumani Kamar qishlog'i qo'yilib ketgan 5-chi shunoq yo'lda bo'ydamiz. Nexia 1imiz Qo'qondan kelyapti. Qo'qondan 14-16 km pastroq olamiz akalar. Qo'qon yangi qo'rg'on degan otoyolimiz, avtobusimiz yangi qo'rg'ondan kelyapti. Buvadan yangi qo'rg'ondan 3 km tevaroq joylashganmiz. Shunoq yo'lda bo'ydamiz akalar. Uzun seximiz bemalol kelib zakaz bersangiz ham bo'ladi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston akalarimiz uchun Telegram'dagi nomerda vasallarimiz bor. Bir telefon qilib zakaz bersangiz bo'ladi akalar.